universitetdan ketayotganimda bitta va'da berganman oyimga universitetni bitiraman. Amazonga qanaqa kelib qoldingiz yoki Facebookga qanaqa birinchi ishladingiz? Bu dastur albatta Bloomberg kompaniyasiga ishga topshirishimda juda ham katta ahamiyatli bo'ldi. Hozirda Google'da ishlayotgan Azimjon Po'latov. Dasturlash bu shunchaki kod yozish emas. Dasturlash bu fikrlash. Dasturlash bu muammo yechish. Katta korporatsiyalarda ishlagani muhimligini, hattoki oylik pas bo'lsa ham muhimligini bilishmayapti-da. Google'dan ketib boshqa joyda ishlashimdan natijasida ko'proq daromad topishim mumkin hozir ham. Ingliz tilini bilish matematikadan yuqoriroq tushyapti dedilar. Bunga sizning fikringiz qanaqa? Men o'zi o'ylardimki, matematika yuqori, keyin til qo'shiladi deb o'ylardim. Ularni biz solishtirishimiz yaxshi emas, ya'ni bir-ikkisiz bo'la olmaydi. Yoshlarimizga birinchi urg'uda nimalarga ahamiyat berish kerak? Siz vaqtingiz haqida ko'proq qayg'uring, insonlarga beradigan manfaatingiz haqida qayg'uring. Assalomu alaykum, Millat umidi ko'rsatuvini navbatdagi sonini kutayotgan yoshlarimiz, ota-onalar. Bugungi ko'rsatuvga kim kelgan ekan? Bugungi ko'rsatuvda kimni olib chiqarkan va nima foydali bo'larkan degan savollar bo'lishi mumkin. Chunki bizning maqsadimiz shu yoshlarimiz yokida O'zbekistondan chet elga chiqib nima ishlar qilinmoqda, nima ishlar qilsa bo'ladi, umuman qayerlarda ishlasa bo'ladi degan savollaringizga bugun javob olasiz. Chunki bugungi mehmonimiz Amazonda, Facebookda va hozirda Google'da ishlayotgan Azimjon Po'latov. Azimjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. To'g'risi, men birinchi sizni ko'rganimda, so'raganimda qachon ko'rishganmiz deganimda yuzingiz tanish ko'rindi. Siz aytdingiz, o'sha 2019-yil Ground Zero da chet elga ketish bo'yicha trening o'tgan paytingizda ko'rishganmiz dedingiz. O'sha payt menimcha Ground Zero endi ochilgan payt edi, adashmasam. O'sha paytda o'sha -1 da borib o'tganmiz. Yana bir bor ko'rganimdan xursandman. Lekin bu yerda bizada minglab, millionlab odamlar ko'rishyapti. Sababi subscribe qilmaganlar bo'lsa ham, masalan, subscriberlar 200 mingta bo'lsa ham, lekin ko'rayotganlar soni 85% subscribe bo'lmaganlar ekan. O'shaning uchun iltimos qilardi subscribe qilib qo'yishni, chunki eng zo'r farzandingiz uchun, o'zingiz uchun, umuman ta'lim berish uchun farzandingizni qatta bo'lishligi qanaq qilib yo'llardan bosib o'tsa, qaysi darajaga chiqish uchun subscribe qilib qo'ysangiz, albatta bu narsalarga o'zingiz uchun, farzandingiz uchun foydali bo'ladi, millatimiz uchun foydali bo'ladi deb Azimjonni Ilyos degan shogirdimiz orqali topib bugun podkastga chaqirdik. Azimjon, to'g'risi men ikkinchi marta ko'rgan bo'lsam ham siz ijtimoiy tarmoqda unaqa ko'p o'tirmaysiz, chunki o'zi aslida ijtimoiy tarmoqda kamroq o'tirgan odam bu narsaga erishadi, balkida kerakdir yoki kerak emasdir, lekin hozirgi paytda yoshlarimiz ijtimoiy tarmoqda bo'lganligi uchun sizni hamma ko'rishligini, hamma eshitishligini va bilmadim, o'zingiz qilmayotgan bo'lsangiz ilmlarni tarqatishingizni rosa istardik, chunki 99.9% odam aslida ijtimoiy tarmoqlardan ma'lumotlarni yig'yapti. Yomon kontent ham bor, yaxshi kontent ham bor, lekin yaxshi kontentni berish uchun sizdagi yoshlar o'tda ham bo'lishi kerak. Shu bois birinchi boshlasak, o'zingiz qayerdansiz, qayerda o'qigansiz, qanaqa qilib birinchi Facebookga, keyin Amazonga, keyin Googlega o'tgan yo'lingizni bizani yoshlarimizga aytib bersangiz juda ham foydali bo'lardi. Rahmat. Bosib o'tgan yo'l juda ham uzoq, 25 yillik hikoyalar to'planib qolgan hammasi. Endi qayerdan boshlashimiz mumkin? Endi eng boshidan boshlaydigan bo'lsak, men 1999-yil, yoshim 25-da, Surxondaryoning Denov tumanida tug'ilganman. Undan keyin 10 yoshgacha Denovda o'qiganman, maktabda, 75-chi maktabda. Va ota-onam Toshkentga ko'chishga qaror qilishgan, Toshkentga 10 yoshligimda ko'chishgan va biroz vaqt, biroz muddat men qolganman Denovda. Momam bilan, buvim bilan va o'sha vaqt oralig'ida juda ham ko'p sarguzashtlar bo'lgan. Masalan, qancha yoshlar albatta ota-onasiz, misol uchun, ayniqsa ota-onasi misol uchun xorijga ishlashga ketganida shunaqa bo'ladigan vaziyatlardan his qilganman, albatta qanaqa bo'lishini o'sha paytlar. Keyin 10 yoshda bo'lganligimda ota-onam maktabga o'qishim uchun, demak, sharoit yaratib Toshkentga olib kelishgan. Toshkentda 173 maktabda o'qishni boshlaganman 5 sinfda, Chilonzordagi, shu Novzadagi, Novzada o'qiganman, hozir shu yerdamiz. Bu yerda 9 sinfgacha o'qib, keyin Sirojiddinov nomidagi litseyda, Milliy universitet qoshidagi litseyda tahsil olganman 3 yil. O'sha yillar 12 yillik tizim bo'lardi, 12 yillik tizimda Sirojiddinov akademik litseyda 3 yil o'qib, keyin Inha universitetiga o'qishga topshirganman. Va universitetga topshirishdan maqsad albatta yaxshi dasturchi bo'lish edi, lekin
o'sha paytgacha, ayniqsa litsey paytida iqtisodiyot yo'nalishida o'qiganmiz o'zimiz, aniq fanlar yo'nalishida, ingliz tili hamda matematika yo'nalishlarida, demak, tahsil olganmiz. Qiziqishim har doim bo'lgan, albatta, kompyuterlarga bo'lgan qiziqish, dasturlashga bo'lgan qiziqish juda ham kuchli bo'lgan va o'sha paytlar albatta 2014-yil maktab bitirgan bo'lsam, 2014-yilda, ya'ni 10 yil ilgari dasturchi degan so'zni ko'pchilik bilmas edi. Nima dasturchi desa, bu malikadagi o'sha telefoningizga dastur o'rnatib beradigan inson sifatida tushunilardi. Va o'sha davrlarda albatta uydagilarga men dasturchi bo'lmoqchiman desam, nima kompyuter oldida o'tirasanmi har doim? Uni oshiqmaysanmi durust degan so'zlar eshitganman albatta. Endi albatta qo'llab-quvvatlashgan. Albatta shu soha mavjudligiga ishonsang, kelajagi porloqligiga ishonsang, albatta buni biz qo'llab-quvvatlaymiz deyishgan. Shunaqa shu davr davomida O'zbekistondaligimda 20 yoshgacha O'zbekistonda bo'lganman. Keyin Inhadan o'qishdan ketishga qaror qilganman. Albatta har xil sabablar tufayli, ya'ni ko'proq moliyaviy sabablarga ko'ra Inhadan o'qishdan ketganman. O'qishdan ketgandan so'ng esa ish qidirish payiga tushmaganman albatta, balki o'zimni g'oyalarim, balki qanaqadir onlayn maktab qurish maqsadida jamoa tuzib birga ishlashni boshlaganmiz. Lekin uzoqqa cho'zilmagan, 3-4 oy ichida loyiha yakun topgan, chunki albatta moliyaviy va albatta odamlarni bir joyda 3-4 oy jamlab ular bilan birga ishlash ham oson ish emas. Albatta 19 yoshda bu narsani yaxshilab anglab yetganman va MyTaxi'ni bilsangiz kerak, Newmax kompaniyasi, o'sha yerda dasturchi injener bo'lib ishga kirganman. Birinchi ishim bo'lgan u 2018-yil va undan so'ng demak Workly degan mahsulot ustida ishlaganmiz. Workly'ni balki bilarsiz. Workly'da dasturchi bo'lib 3-4 oy ishlaganman. Undan keyin esa katta mijoz, shu Xorazmdagi katta mijoz rad qilgan, ya'ni ishlatishdan to'xtagan Workly'ni va ular budjetni kichaytirishga to'g'ri kelgan va ba'zi bir dasturchilarni ishdan ketkazishga majbur bo'lishgan. O'shanda men ham bor edim ro'yxatda va ishdan ketganman. Ishdan ketganimdan keyin biroz turib, keyin demak Amerikada faoliyat yurituvchi Super Dispatch kompaniyasining startup, albatta dastur ta'minoti O'zbekistonda ishlab chiqariladi, o'sha jamoaga qo'shilganman. Bir oy o'tmasdan va u yerda bir qancha vaqt ishlab, keyin sekin universitet muhimligi, ya'ni matematikani o'rganishim kerakligi, fanlarni muhimroq ahamiyati mavjudligi, ayniqsa yaxshi dasturchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, shu narsani anglab, ya'ni universitetni qidirish tushganman, payiga tushganman. Ya'ni baribir. Demak, universitet kerakligini bilgansiz. Ha, Inhadan ketayotgan paytimda uydagilarimdan ham albatta qarshilik bo'lgan. Ya'ni kontraktni o'zim to'layotgan bo'lsam ham, baribir aytishgan, universitetda o'qib qolganing yaxshi emasmi, bitirib olasan, diplomim bo'ladi deyishgan. O'sha payt vaziyat to'g'ri emasligini to'g'ri tushuntirganman, ya'ni vaziyat emasligini hozir. Agar faqat o'qishga berilib o'qish istasam, lekin kontraktni kimdir to'lash kerak. Ya'ni kontraktni to'lashga kirishib ketsam, o'qishim hech kim o'qimaydi. Ya'ni ikkita o't orasida qolganman. Dilemmada qolganman. Ikkalovini ham chala qilish xohlamayman. Ya'ni ishlasam mehr bilan ishlay, yaxshilab ishlay, o'qisam yaxshilab o'qiy degan maqsadda bo'lganman. Bu vaziyatda ko'pchilik yoshlar bo'lgan bo'lsa kerak, hozir ham shu vaziyatda bo'lsa kerak. Agar qiynalib ishdan pul topasiz, lekin darsga bormaysiz yoki dars imtihonlardan yaxshi o'tmaysiz, misol uchun hozir ham bor ko'p unaqalar. Shunaqa vaziyatda bitta qaror kelishimga to'g'ri kelgan. Nimadirdan voz kechish kerak bu yerda. Men albatta universitet tanlagan bo'lardim, ammo bu tarafdan moliyaviy tarafdan imkonim bo'lmaganligi uchun universitetdan ketishga qaror qilganman. Va universitetdan ketayotganimda bitta va'da berganman oyimga. Oyimga universitetni bitiraman, men diplom olaman hali xudo xohlasa deb universitetdan ketishga qaror qilganman 2019-yili. 2018 ekan, 2017-yil o'qishga kirganman. 2018-yili demak fevralda o'qish tamomlab, to'g'rirog'i bir semestr yakunlab o'qishdan ketganman. Endi chet elga ketmasingizdan oldin bitta savol bermoqchiman. Men dodam va buvim bilan qolganman dedingiz. Mani tajribamdan kelib chiqadiki, kim agar, ya'ni nevara deylik, nevara farzand dodasi va buvisi bilan o'sgan bola bilan dodasi va buvisi bilan o'smagan bolani orasida farq sezonman уже. Ya'ni shuni bilsa bo'ladi degan vaziyatdaman. To'g'ri, yaxshi otalar ham bor, yaxshi onalar ham bor, lekin ota-ona ko'proq ishlaganligi tufayli, bolaga ko'proq e'tibor bera olmaganligi tufayli bola boshqacharoq o'sayotgan bolalarni ko'rganman. Aynan o'sha ota-onasi bilan yashagan bilan bobo buvisi bilan yashagan navari boshqacha o'sishini hozir farqlasa bo'ladigan bo'lib qoldi-da. Bir ikkita odam bilan gaplashsam, dodasi va buvisi bilan o'sgan bola bilan o'smagan bolani farqi bor. Sizda ham shu hissiyot bo'lganmi? Ya'ni dodangiz bilan buvingiz bilan o'sgan vaziyat qanchalik sizni hayotingizda rol o'ynaydi? Menimcha katta rol o'ynagan. Albatta, yoshi ulug' insonlar bilan bo'lish birgalikda, ya'ni yosh bolani
fikrlashiga ham ta'sir qiladi. Ya'ni ancha yoshlar juda ham energiya kuchga to'la, aynan sho'x paytlarida ham albatta bobo buvisini oldida o'zini boshqacha tutadi. Ya'ni ko'rgan bo'lsangiz kerak, og'ir vazminlikni o'rganadi, shoshilmaslikni, shoshqaloq bo'lmaslikni o'rganadi. Ko'p, demak, o'rganish mumkin bo'lgan narsalar bor. Ya'ni ular albatta hayotni ko'pini ko'rgan. Ular beradigan nasihatlar, o'g'itlar, misol uchun gapirib beradigan hayotidan masalan gapirib berishlari juda ham qiziq bo'lardi. Har safar eshitganimizda, "Vau, shunaqa bo'lgan ekan de ilgari" deb eshitardik hikoyalarni misol uchun. Albatta ota-ona aytganingizdek ko'p vaqtini baribir ishda o'tkazadi, ayniqsa otalar. Va shu vaziyatda mehr kerak, ya'ni farzandlar ota-onasi bilan bo'ladi yoki bobo-buvisi bilan bo'ladi. Ular bilan vaqt ajratish kerak, ular bilan gaplashish kerak, ularni katta insondek ko'rish kerak. Misol uchun Toshkent ko'chganimizdan keyin ham ko'p payt ayam bilan birga ko'p gaplashardik, hamma narsani, oilani butun byudjetini hisoblardik, misol uchun birgalikda qaror qabul qilardik. Har bitta fikrni qilishdan oldin, amalga oshirishdan oldin birgalikda o'sha 9 yosh bo'lsa ham, 10 yosh bo'lsa ham birgalikda yuritganmiz. Masalan, oila byudjetini, nima sotib olsak bo'ladi, hozir sotib ola olmaymiz, nimaga, hammasini o'zim tepadan ko'rganman. Ya'ni shunchaki foydalanuvchi esa emas, balki o'sha qaror qabul qiluvchisi bo'lganman oilada qanchadir muddatda. Yaxshi, inhani birinchi kursidan keyin qaror qabul qilib, mayli qanchadir moliyaviy mablag' yeganingizdan keyin qayerga borgansiz? Hech qanaqa boradigan joy bo'lmagan. O'zi shunchaki o'qishdan ketyapman. Ya'ni hech qanaqa planim yo'q oldimda, nima qilishimni bilmayman. Lekin o'rtada qo'rquv ham yo'q. Ya'ni men nima qilsam bo'ladi, ishga kira olamanmi ertaga degan qo'rquv yo'q. Ya'ni bilaman, o'rganaman. Ya'ni dasturlash katta soha va juda katta bilimlar, ochiq va onlayn va bepul. Va shu taraflama o'rganishim haqida, nima qilishim haqida qayg'u bo'lmagan. Ya'ni borib qayerdadir ishlaymanmi degan qayg'u ham bo'lmagan. Ya'ni qo'rquv bo'lmagan. Indihadan ketganimdan keyin kichkina o'zimizni jamoa bo'lardi. O'sha jamoada nima g'oya bor? Nimani amalga oshirsak bo'ladi? Qanaqa ishlasak bo'ladi? Albatta, tajriba kamligi tufayli ko'p narsamiz muvaffaqiyatli bo'lmagan, lekin o'sha jamoani bir qancha oy yuritganmiz. Ya'ni loyihalar olganmiz, misol uchun davlat tashkilotlaridan, davlat tashkiloti bo'lmagan boshqa tashkilotlardan, masalan, landing page'ini, ya'ni veb sahifasini yaratib berish kerak bo'lgan, qaysi birgadir auksion yaratish kerak bo'lgan, misol uchun davlat mulk markaziga. Loyihalar ko'p bo'lgan. Ya'ni bilimimiz yetarli bo'lmasa-da, o'sha bilimlarni yig'ish uchun biz loyihalar olganmiz, loyihalarni ba'zida arzonga, ba'zida yaxshi, demak, summaga bajarib topshirganmiz. Keyinchi, lekin ba'zi bir holatlar bo'lgan, misol uchun oila markazi tashkillashtirilganda shunaqa tashkilot, ularga biz, demak, loyiha qilib berganimizda, ular aynan tugagandan keyin oxiriga kelganda, "Yo'q, uzr, bizga veb sahifa blok kerak emas ekan" dedi. Keyin jamoani shuncha mehnat qilganligi, mana bir hafta ishlaganligi, uni pulini berish kerak hammaga, misol uchun ishlagan qilgan mehnat uchun. Ulardan pul ola olmadik. Ya'ni ko'rgazma bor, bu kun bor, unga tayyorlash kerak, deadline bor deyishdi. Keyin oxirida "Yo'q, bizga kerak emas" deb qoldi. Jamoa juda ham xafa bo'ldi, ya'ni bu vaziyatdan. Jamoamiz misol uchun sekin ishdan chiqishi boshladi. Ya'ni bu holatda o'zim ham muqim ish kerakligini, ya'ni bilimlarim albatta cheklanganligini, hozir qilayotgan ishlarimizda juda ham ko'p takrorlanishlar borligini va nimadir qilganda baribir uni ustasi qilish qanaqa bo'lishini bilish xohlardim. O'shanda bir inson bilan, Husin aka bilan tanishganimda, o'sha payt Word'da ishlardilar. "Azimjon, bizda ishlash xohlamaysizmi?" dedilar. "O'ylab ko'raman" dedim. Suhbatga chaqirdilar, suhbatga taklif qildilar ishxonasiga. Borganimda ular so'ragan savollar unchalik ko'p emas edi. Shu boyo aytgandek, Wortley kompaniyasi, Newmax ichidagi Wortley mahsuloti, u yerda suhbatdan juda ham oson o'tdim. Sababi qilgan mahsulotlarimni ko'rsatdim, ya'ni qarang, mana IELTS uchun mana bu loyihani tuzganmiz. IELTS, demak, tayyorlanayotganlar uchun, misol uchun mana bu dasturchilarni birgalikda o'rganadigan joy, mana bu mana qa loyiha deb hammasini tanishtirganimda ular bitta yoki ikkita savol so'rashgan. Ya'ni juda ham oson savol so'rashganda, keyin payshanba kunida intervyu, dushanba kuni ishga kelaverasiz degan. Ya'ni birinchi ishim shunaqa dasturlash bo'yicha ishim, shunaqa qabul qilganman. Boshida xursand ham bo'lganman, ozgina xafa ham bo'lganman, chunki endi vaqtim 9 dan 5 gacha ishda o'tadi. Ya'ni endi, demak, erkinlik biroz kamayadi, aynan bitta joyga borib ishlash kerak. Ikkita taraflama ham xursand bo'lganman va ish boshlaganman. Undan keyinchi? Undan keyin aytib o'tganimdek, shu Wortley'da, demak, byudjet kichray ekan, katta mijoz ketganligi tufayli va ular dasturchilarni kamaytirishga qaror qabul qilishgan. O'zi odatda yangi kelgan insonlarni ishdan haydashmaydi odatda, albatta, chunki ayniqsa junior, ya'ni endi boshlovchi dasturchilar uchun bu vaziyat bo'lmasdi. Ular ham aytishgan, "Xohlasang qol, lekin biz senior insonlarni ishdan bo'shatamiz" deganida, man to'g'risi bu narsani xohlamaganman. Ya'ni endi kelganman, bu payt Andiz degan o'sha fingerprint, barmoq izi bilan ishlaydigan
dasturlar bilan ishlaganmiz, ko'p qiziq narsalar o'rganganman, yangi dasturlash tilida. Masalan, uchun o'rganganmiz. Masalan, u dasturlash tilini bilmayman-ku desam ham, "Yo, o'rganib olasan" deb ishga olishgan. Ya'ni talab shunaqa bo'lgan, taklif menda dasturlash tillari, boshqa dasturlash tilini bilsam ham, ishda boshqasi ishlatilsa ham, "Yo'q, 3 oyda, 2 oyda o'rganib olasan" deyishgan va vaqt berishgan ham o'rganishga. Va ketayotgan paytda albatta ishdan ketayotganda boshqa senior dasturchilar "Men yo'q, o'rniga men ketganim yaxshi, sabab ularda 10 yillik tajriba bor, 5 yillik tajriba bor. Ular bu loyihada muhimroq mendan ko'ra" deb o'zim volontyor bo'lib ishdan ketganman. Mana universitet muhim dedingiz, keyin universitetga kirdingizmi, nima bo'ldi keyin? To'g'risi, universitetga kirishga harakat qildim, men universitetga kirmadim. Universitetga kirish uchun juda ko'p universitetga topshirdim. Koreyaga universitet topshirdim, Rossiyaga topshirdim, Bulgariyaga topshirdim. Ularni hammasi muvaffaqiyatsiz bo'ldi, chunki scholarship uchun vaqt ajratishingiz kerak. Ya'ni scholarship yutmoqchi bo'lsangiz, siz o'zingizni demak, success stories yozishingiz kerak, masalan, hayotingiz haqida ko'proq yozishingiz kerak, motivation letter kerak va menda bu narsalar uchun vaqt yo'q edi, chunki ishlayotgan edim. Va universitetlar birin-ketin reject xatlarini kelgandan keyin Umid Gafurov, demak, Polshaga juda ham ko'p boradigan bo'ldilar, universitetdan olib kelib, demak, tashkillashtirgandilar ko'rgazma. O'sha ko'rgazmaga borib, universitet bilan tanishib, Polshaga ketishga qaror qildim va Polshaga demak, viza uchun dokumentlarimni yig'ish boshladim. Qaysi universitetga bordingiz? Bu Politexnika universiteti, Varshava texnologiyalar universiteti deb tarjimasi. Demak, texnologiya universiteti top universitetlardan bittasi Polshadagi. O'shaqa topshirib, demak, computer science yo'nalishida o'qishga topshirdim. Va viza masalasida biroz muammolar bo'ldi. Ya'ni 2 oy kechikib chiqdi vizam. Ya'ni sentyabrda chiqish kerak bo'lgan viza noyabrda chiqdi. Va shu tufayli universitet meni o'qishdan haydadi. Demak, yana universitetdan kechikdim, ya'ni keyingi semestr uchun ham. Va ammo vizam bor. Polshaga ketishim mumkin, vizam bor. Universitetga aytdim, "Yo'q, men refund qilish xohlamayman, pulimni qaytarib olish xohlamayman, balki keyingi semestr boraman" desam, "Afsuski, computer science bizda yo'q bu semestr" dedi, "keyingi semestr, keyingi yil bo'ladi" dedi. "Yana bir yil kutish xohlamayman, balki o'sha networking, ya'ni tarmoqlar bilan ishlaydigan fakultetiga topshirdim va yanvar oyida 2020-yil pandemiyadan biroz avval Polshaga ketdim. Va o'qishni boshladim. O'qishda bir oydan kamroq vaqt muddatda o'qidim, ya'ni demak, fevral birinchi yarmidan o'qib, endi mart bo'lganda birdan pandemiya boshlandi, hamma joy yopildi. Hattoki O'zbekistonga qaytib borish degan option ham yopildi va bitta xonada qulflandik 6 oy. Shoklar bo'ldi, stresslar bo'ldi. Stresslar bo'ldi, shoklar bo'ldi. Ayniqsa o'sha payt 2 marta ko'proq bo'ldi. Sababi xorijdaman, uydagilardan uzoqdaman va bu yerdan pandemiya. Pandemiyaning o'zi ham bilasiz, qancha uyda oila a'zolaringiz bilan birga bo'lganda ham qancha stress, qancha qiyinchilik va o'shani 2 barobar bo'ldi, chunki bu yerda homesickness bor, ya'ni uyni sog'inaman, uydagilarni sog'inaman, boshqa davlatdaman, umuman boshqa joyda va locked in, ya'ni bitta joyda, bitta xonada yashadik. Nima qildingiz? Pulam yo'q. O'sha period qanaqa o'tdi? Ishim bor edi, ya'ni onlayn ishlayotdim, dasturchi bo'lib, ammo baribir ishdan ham tezda tugatib ishimizni, baribir bo'sh vaqtimiz ko'p edi. Ya'ni bo'sh vaqt ko'pligi tufayli kitob o'qishi, demak, dasturlashni ham chuqurroq o'rganishni boshladim. Universitetdan o'sha oraliqda yana ketdim, chunki onlayn o'tayotgan darslardan hech qanaqa manfaat olmayotganligimni, foyda olmayotganligimni sezdim. Universitetni o'zi bir oy borish o'zi yetarli bo'ldi. Shu 1-2 haftaning ichida qaror qabul qildim, "Yo'q, bu universitet men uchun emas." Universitetda international, ya'ni xalqaro talabalar juda ham kam edi, juda ham ko'p talabalari polyaklarni o'zi edi va hatto ingliz tilida o'qiydigan talabalar ham polyaklar edi va ular biroz qabul qilish qiyin sizni, ya'ni demak, o'shanda "Yo'q, men kattaroq international community'si bor, ya'ni xalqaro community'si bor talabalar bilan birga o'qiyman" deb universitetda universitetdan ketishga qaror qildim. Boshqa davlatga ketmoqchi edim o'sha paytlar, lekin pandemiya tufayli ancha vaqt Polshada qolishimga to'g'ri keldi. Zo'r. Keyin qaysi universitetga pervod qildingiz? Demak, mart oylarida ketgan bo'lsam, o'qishda 2020-yil may oyida Polsha Yaponiya IT akademiyasida o'qishga qaror qildim. Uni kattarog'ida, xalqaro, demak, universitet. Ingliz tili darslar yaxshi bo'ladi. Polsha Yaponiya IT akademiyasiga topshirib, u yerga o'qishga kirdim. O'tta nechinchi yil bitirdingiz shunda? Yaqinda, 2024-yil mart oyida o'qishni bitirdim. Demak, qana o'qish paytida siz Amazon anaqalarda ishlashni boshlagansiz, demak. Ha, o'qib turib, o'shalar qiziqdi, chunki bizani ko'rayotgan odamlar hozir uydagi qachon keladi, o'sha joyiga qachon keladi deb kutishyapti. Ya'ni menga o'sha bo'lgan voqea qiziq, ya'niki Amazonga qanaqa kelib qoldingiz yoki Facebookga qanaqa birinchi ishladingiz yoki qanaqa topshirdingiz, qayerdan topshirdingiz, nimalar bo'ldi, nimalar qilish kerak yoshlarimiz. Pandemiyaning ahamiyati katta bu yerda, ya'ni pandemiya paytida bitta xonadasiz,
eng yoqtirgan ishingizni bajarasiz. O'sha yoqtirgan ishim algoritmlar bo'lgan. Algoritmlar juda ham muhim. Yaxshi qanchalik yaxshi dasturchi bo'lsangiz, shunchalik ko'proq algoritmlarni bilasiz, algoritmlarni kashf qila olasiz. Va pandemiya paytida 500 dan ortiq masalalar yechdim, o'rgatishni boshladim, o'zim kichkina dasturlar yaratishni boshladim. Misol uchun o'sha dasturlardan biri bu Jipriq degan dastur edi. Bu dastur albatta Bloomberg kompaniyasiga ishga topshirishimda juda ham katta ahamiyatli bo'ldi. 2021-yilda Bloomberg kompaniyasiga shunchaki qiziqish bilan topshirib ko'rganimda ular qabul qilishdi, ya'ni intervyuga taklif qilishdi. Va intervyu 5ta jarayondan bo'lib o'tdi. O'sha 5ta jarayonning eng oxiriga kelganda yiqildim intervyu jarayonida va shunaqa hissiyot bo'ldi. Ya'ni yiqildim degan hissiyot emas bu yerda. Shu joygacha keldim. Shunaqa o'xshadi deyarli deb xursand bo'ldim. O'sha payt yuzlab kompaniyaga topshirganman 2021-yilda yuzlab kompaniyaga. Facebookga ham, Amazonga ham, Googlega ham, Metaga ham, hamma Twitterga ham, qaysi kompaniya bilgan bo'lsangiz, hammasini dasturchi qism uchun ishga emas, o'sha payt amaliyotga topshirganman. Universitetda o'qiyotganim uchun amaliyotga qabul qilishadi. Amaliyotda hech qaysi chiqmagan. Bitta Bloomberg chiqqan. Bloomberg System Design degan intervyu qismi bor, ya'ni tizimni dizayn qilib berishingiz kerak. Katta tizimni dizayn qilib berishingiz kerak. O'sha qismida demak, qon tushirib qo'yganman. Lekin algoritmik qismlarni hammasidan o'tganman. Birin ketin o'tib chiqqanman hammasida. Menda ishonch paydo bo'ldi. Demak, eplasa bo'ladi, amallasa bo'ladi. Keyingi yil yana ham qattiqroq harakat qilaman dedim. Va keyingi yil Bloomberg'ni o'zi chiqdi. Ya'ni, hey, sen o'tgan yili yaxshi perform qilgan ekansan, yaxshi o'tgan ekansan. Bu yil yana xohlaymasam intervyu qilishni dedi. Va Bloomberg bilan intervyu qilayotgan paytimda undan oldingi yil Facebook'ga topshirganman. Facebook'dan ham o'zligi chiqishdi. O'zligi chiqib, biz bilan intervyuda bo'lmaysanmi dedi. Intervyuni o'tmaysanmi dedi. Va bir paytning o'zida ham Bloomberg ham Facebook'dan intervyudan o'tishni boshladim. Ikkala kompaniyani ham sevaman. Ya'ni juda ham zo'r kompaniyalar. Uni work, demak, madaniyati, ishlash madaniyati juda ham zo'r. Bular dunyodagi eng top kompaniya bo'lishga, demak, olib borgan. Bloomberg'ni ham chuqurroq o'rganishni boshladim, qanchalik qiziq kompaniyalar haqida bilib, ya'ni birini ikkinchisidan kattaroq deb aytishim kerak. Hozir shu joyda to'xtatib bir savol bermoqchiman. Topshirdim deyilyapti. Bizani ko'rayotgan odamlar bu narsani biladi. To'g'ri, Facebook'ga, Twitter'ga, boshqasi o'sha Contact Us degan veb-saytga kirgansiz, o'sha yerda ishga topshirish degan emailga siz rezyume yoki CV'ni jo'natgansiz. Rezyume CV standartini qatta olgansiz. Rezyume muhim. Ishga topshirayotganda siz rezyumeingiz ustida bir necha kun yoki oylab ishlaysiz. O'shanda undan sal oldin bir do'stim Google'ga ishga emas, amaliyotga qabul qilingan edi va bu katta motivatsiya bo'lgan, katta ishonch bergan, ya'ni demak, eplasa bo'ladi degan va uni rezyumeni templeti bor edi. O'sha ishlatgan templetdan mana foydalandim. Shu joyda to'xtaymiz. Bizani ko'rayotgan yoshlar, kommentariyalarni bosib tashlanglar. Taxminan bir 10 mingta odamga borgandan keyin men Azimjondan so'raymiz, shu Google templetini ili o'zlarinikini, ili anaqalarinikini kommentariyaga tashlab berasiz. Kelishdim? Kelishdik. Zo'r. Kengga takotsiz bo'ladi. To'g'ri, Facebook bilan Bloomberg'ga topshirdingiz, shu topshirayotgan paytda sizda intervyu bo'ldi. O'sha joydan davom ettiramiz, chunki men orada nima to'xtatdim. Bizani ko'rayotgan yoshlar aynan o'sha qiyin etaplar bor-ku, o'tishi kerak bo'lgan etaplarni bilmasligi uchun bu narsani template qanaqa bo'ladi, rezyume qanaqa ko'rinadi, qayerda rasmi, o'qigan joyi qayerda bo'ladi, tajribalari qayerda bo'ladi, referenslar qayerda bo'ladi, bu narsalarni ko'p yoshlarimiz bilmasligi mumkin. O'shaning uchun obrazets deydi-yu, xuddi template deymiz, namuna. Namunani biza kommentariyaga tashlab qo'ysa, kelajakda sizga o'xshab yana bitta yoshni chaqirgan paytimizda Umid aka, xuddi siz aytdingiz-ku 2019 da ko'rishganmiz deb. Xuddi shu holat takrorlanadi. Esingizdami Umid aka, men sizni Azimjon bilan qilgan intervyuingizda template ko'rganman, o'shani to'ldirib topshirdim, men ham ishga kirdim degan imkoniyat bor. Chunki sizni bilmaydi, ilmingizni ham, boshqasini ham bilmaydi. Birinchi tochka kontakt sizni rezyumingizdan boshlanadi. Uni xuddi first impression is the best impression deydi-yu. To'g'ri, sizni 100 ko'rishdan oldingi filtr bo'lganligi uchun uni asadan hech bo'lmasa tezroq o'tib olishdan degan maqsadda to'xtatdim. Lekin Facebook bilan Bloomberg'ga intervyudan davom ettirib ketsangiz bo'ladi. Demak, ikkita intervyu bir paytning o'zida Facebook bilan va Bloomberg bilan. Ikkaludan ham o'tishni xohlayman, ikkaludan ham ishlashni xohlayman. Va bir paytning o'zida ikkisi ham o'xshab qoldi. Ikkisidan ham Facebook, demak, Bloomberg'ni 5ta bosqichli intervyudan ham o'tdim, Facebook'ni 2ta bosqichli intervyudan ham o'tdim va ikkaludan ham ishga taklif oldim amaliyotga. Va qaysi birini tanlashni bilmayman.
biri ikkinchisidan yaxshi, ya'ni Bloomberg va Facebook o'rtasida va ikkita kompaniya o'rtasida biroz dilemma bo'ldi-da, keyin Bloombergni yaxshiroq o'rganganligim tufayli yil davomida ham amaliyot bajarsa bo'lardi. Birinchi Facebookni yozdi, keyin kuzda Bloombergni amaliyotni o'tashga qaror qabul qildim. Ikkisiga ham demak taklif oldim ishga. Taklif oldingiz, lekin qaysi birida ishladingiz? Facebookda ishladingiz. Ha, Facebookda o'sha 2022-yil yozida Facebookda amaliyot o'tadim. Amaliyotni Londonda, London shahrida, Facebookni ofisida amaliyot o'tadim. Messenger, ya'ni Facebook Messenger bor, ishlatib ko'rgan bo'lsangiz kerak, o'sha qismida notifikatsiya bo'limida ishladim. Qoyil. O'tdi ishlab, qancha ishladingiz taxminan shunda? 2 oy atrofida ishladim, o'zi 3 oyga mo'ljallangan edi. Ishim ertaroq tugatdim va Polshadagi mana vizam tugab boryapti-da. Bitta savol, o'sha amaliyot dedingiz, endi internship deydi bizda. Pulli bo'lganmi yoki tekin bo'lganmi yoki biletlaringizni Londongacha to'lab berishganmi, to'lab berishmaganmi? Facebook juda ham boy kompaniya. Ular nafaqat viza olish uchun pasportimni berganman, vizamni, yo'l kirani, mehmonxonani 3 oylik va oylik uchun ancha-muncha katta summada oylik taklif qilishgan, hammasi ichida bo'lgan. Ya'ni o'zimni yonimdan 100 so'm ajratmaganman. Hamma xarajatlarni, ya'ni sayohat qilish uchun xarajatlar, mehmonxona, to'r yulduzli ham juda ham yaxshi mehmonxona edi. Katta ular summa bilan sizni chaqiradi kompaniyaga. Azon. Amaliyotda qildingiz, ishladingiz. Nega o'sha yerda qolmadingiz-da? Undan keyin Bloombergga bordingizmi yoki boshqa korxonaga? Bloombergga kutib turgan edim. Ya'ni endi vizamni cho'zdirib Londonda ketmoqchi bo'lib, Bloombergda davom ettirmoqchi bo'lib turganimda Polshadagi, demak, chaqiruv, ya'ni universitetni yana 1 yilga kechikishni xohlamadim. Bu o'rtada Polshadagi, demak, temporary residence kartam, ya'ni vizam tugab boryapti-da. Va shu vaziyatda universitetda davom ettirish xohish ko'proq edi, ya'ni Bloombergda ishlashdan ko'ra. Albatta Bloomberg katta kompaniya bo'lsa ham, lekin 1 yil kechikishi mumkin. Tim bo'lib o'g'lingizga va'da bergansiz. Albatta va'da bor bu yerda. Va shu va'dani bajarish uchun Polshaga qaytishga qaror qildim. Ya'ni Bloombergni keyingi yozga qo'yishga harakat qildim va ular rozi bo'lishdi. Ya'ni undan keyingi yozda, 2023-yil yozda amaliyotni Bloombergda o'tadigan bo'lib kelishdik va Polshaga qaytishga qaror qildim va o'sha jarayonning o'zida Amazon aloqaga chiqqan edi. Amazon, hey, Facebookda ishlashimni ko'rgan yoki ko'rmagan, biz bilan ishlash xohlamaysanmi Polshada dedi yana. Keyin aytdim, talabaman, o'qib ishlashimga to'g'ri keladi desam, ilgari bu ishni qilganmisan dedi. Ya'ni qo'lingdan keladi, aplikatsiyaga ishonasanmi deganda, albatta ha dedim. Bu haqda muammo bo'lishi mumkin emas. Ya'ni Polshada shunaqa qonun bor, siz bemalol full time ishlashingiz mumkin, soatiga 40 soat va o'qishingiz mumkin. Ya'ni ko'p davlatlarda, masalan, Angliyada bu imkoniyat yo'q, Germaniyada bu imkoniyat yo'q. Faqat Polshada bor. Polsha sizni full time ishlashingizga qarshi emas va Amazon ham qarshi emas o'qishimga. Va Amazonda intervyular bo'lib o'tdi. U yerda ham 4-ta 5-ta bosqichli intervyularni hamma qismidan o'tdim va Amazonda full time engineer, software engineer pozitsiyasiga taklif oldim va o'qishi va ishi bir paytda o'zida Amazonda boshladim. O'shaning uchun hayron bo'ldim-da, chunki demak, yaqinda bitirdim universitetni deganingizda, demak, ish paytida qanaqa o'qigan ekan yoki o'qigan paytda qanaqa ishlagan ekan degan savol bor. Demak, Polshada 40 soat studentga allowance borligini bilmagan ekanman. Shunaqa. Albatta 40 soatdan ham ortiqroq ishlashingiz mumkin qonun bo'yicha. Ishlagansiz ham? Ba'zida ishlaganmiz, ko'p hollarda. Ko'p talabalar kelib, albatta bir emas, ikkita ishda ishlashgan. Misol uchun, ham o'qib turib yoki o'qish keyinroq tashlab yuborishgan. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Albatta Polshada qonun yo'q, talabalarni cheklaydigan. Xo'p. O'sha yo'nalishda kirdingiz. Amazonda shunda qancha ishladingiz? Amazonda 1 yildan ortiqroq, 1 yil 2 oy ishladim. Nega uni almashtirib Google'ga o'tkiz keldi? Amazonda esingizda bo'lsa kerak, layofflar bo'ldi. Ya'ni ishdan massaviy tarzda ishdan, demak, bo'shatish boshlandi. Menga ta'sir qildi biroz. Ya'ni Amerikadagi jamoa bilan ishlayotgan paytimda ularni jamoasini kichraytirishga buyruq kelgan va ular kichraytirish uchun albatta Polshadagi dasturchilardan voz kechishgan va Polshadagi dasturchilar esa Polshadagi demak, Amazonning bo'lagi, ya'ni Alexa qismiga o'tkazishgan. O'sha jarayonda komandam o'zgardi. Va hech kim so'ramadi mendan qaysi komandada ishlashimni xohlaysan deb yoki qanaqa stacklar, qanaqa demak, dasturlash tilidan foydalansan deb hech kim so'ragani yo'q va tasodifiy bitta jamoaga qo'shib qo'yishdi. Bu jamoada unchalik o'smadim, unchalik qilayotgan ishim bilan qoniqmadim va shu tufayli sekin Amazon'dan ketishga qaror qildim. Shu ketayotgan paytda hammasi challenge-da, ya'ni jajda deydi-ku. Google'ga qanaqa topshirdingiz? U qanaqa proses bo'ldi? Google'ga referral orqali topshirdim. Ya'ni Google'da ishlaydigan Vaqt aka, Vaqt Karimov bilan aloqaga chiqdim va ularga, "Hey, meni taklif qila olasizmi Google'ga?" dedim. Va ular taklif qilgandan keyin rekruter darrov chiqdi ertasi kuni va
hamma qismlarini, ya'ni shuncha kun bo'ladigan 5 ta bosqichli qismni hammasidan voz kechdi va bitta oxirgi bosqichiga to'g'ridan-to'g'ri otib borishdi. Bir kunda intervyu bo'ldi va payshanba kuni bo'ldi u ham intervyusi. Dushanba kuni rekruter chiqdi, "Sen ishga qabul qilamiz" deb. Tez bo'ldi. Ya'ni hammasi tez bo'ladi. Endi bittasiga kirsangiz, yo Facebookga kirsangiz, yo Amazon, Googlega keyingilarga o'tish siz uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. O'shaning uchun CV'da ko'p yoshlarimiz bilasizmi, hozir nima qilyapti? Mayli, men hozir netichnik bo'lmasin deb, oyligiz qancha, unaqa narsalar hayplarni yomon ko'raman. So'ragim ham yo'q. Birinchi maqsadim nimaki, ko'plarni qatta ishlagani, katta korporatsiyalarda ishlagani muhimligini, hattoki oylik past bo'lsa ham muhimligini bilishmayapti-da. Birinchi oylik kattaga yopishyapti. O'sha bo'yicha sizning fikringiz. Agar hozir soliq qismini qo'shsak, ya'ni Polshada soliq yuqori, Yevropa ittifoqida bo'lganligi uchun, ya'ni qo'shimcha sarflarga ko'ra Yevropada soliq yuqori va shularni hammasini hisobga olsangiz, albatta Google'dan ketib boshqa joyda ishlashimdan natijasida ko'proq daromad topishim mumkin hozir ham. Lekin bu narsani xohlamayman. Ya'ni u yerda o'sish bo'lyapti, u yerda milliard inson uchun ishlaydigan, necha milliard foydalanuvchi ishlatadigan loyihalar ustida ishlaganligim va juda ham katta muammolarni birgalikda yechayotganligimiz, dunyodagi eng aqlli injenerlar bilan birgalikim shunaqa darajada, ular ham meni shunaqa darajada kutayotganligi bu katta o'sishga sabab bo'lyapti va shuning uchun buni hech qanaqa daromad bilan almashtirib bo'lmaydi bu narsani. Mana odamlarni bir narsalarni aytib bermoqchi edim. O'zi yoshlarda bo'ladi, xolismi, xolamizmi, ichingizda keladi-da, shu narsani boshqa joyda qilsam ko'proq topaman-ku deydigan holat keladi. Lekin mana odamlar, o'zimni odamlar, o'sha PwC Big Four deydi, dunyodagi 4 ta kattali firmani bittasida ishlayotgan paytimda 3-chi yili odamlarga aytganman, ketaman. Deganimda, "Yo' o'g'lim, to'xta. Hamma narsani o'rgandim-ku, ada. Men 3 yil shu yerda ishladim, hamma narsani o'rgandim." Desam endi ular qanaqa ishlash vaziyatini bilardilar-da ichkarida. "Yo' Umidjon, sen hozir ishga nisbatan hammasini o'rganding, lekin sen bu yil odamlarni boshqaruvga o'tding. Endi sen odamlarni qanaqa boshqarishni bilishing kerak" degan fikrda yana o'qib qolganlar-da. Lekin xursandman. Nega? Chunki o'tdagi tajriba, o'tdagi boshqaruv, o'tdagi psixologiya strategiyalari qanaqa qo'llash kerak, qanaqa odamlarni boshqarish kerak, qanaqa bo'lsamas lider bo'lish kerakligini o'rgatganda, ya'ni bizlar ham yoshlarimizga, bizlarni ko'rayotgan yoshlarimizga shu korxonalar bilan hozir aytasiz, soliq ko'p yoki boshqa narsa, haqiqatda Google'dan chiqsangiz, kamida 2-3 barobar boshqa joyda ko'p bo'lishingiz mumkin. Lekin u muhitdagi, u korporativniy hayotda kelajakda o'zingizga qo'llashingiz uchun u tajriba bo'lish kerak ekan. Albatta. O'shaning uchun tavsiya qilib qolamiz. Albatta, bu marshmallow testi deyiladi. O'z yosh bolalarda aytsangiz bo'ladi. Misol uchun, bugun bitta marshmallow beraman. Xohlasang, xohlasang ikkita ertaga olasan desa, ko'pchilik yoshlar, yosh bolalar birinchi o'sha hozir olish xohlaydi, bitta xohlaydi va biznesmen chiqadigan, ulardan tadbirkor chiqadigan, yaxshi kelajakni o'ylab ish qiladigan bolalar esa ikkitanik ertaga so'raydi. Bu testdan bir necha bor o'zim o'tganligimni his qilganman. Misol uchun, Inhadan ketayotgan paytimda ham logistika sohasida $2000 taklif qiladigan ishlar bor edi. Ya'ni ingliz tilini yaxshi bilaman, qo'limdan ish keladi, kompyuter yaxshi bilaman. Misol uchun, ular shu ish $2000 bo'lsa ham, yo'q, men $350 bo'lsa ham, $400 bo'lsa ham, mayli, roziman dasturchi bo'lib ishlasam. Chunki bilaman, bu sohada o'zimni, demak, yaxshiroq his qilaman. Yaxshiroq muammolar yechganimda albatta xursand bo'lasiz. Masalan, bu qancha faqat oylik olish emasda, ya'ni vaqtingizni qanaqa sarflayapsiz? Vaqtingizni qaysi yo'lda sarflayapsiz va siz ortga qaraganingizda siz pushaymon qilmaysizmi faqat pul bilan qolganingizda? Men yana bitta gap gapirdingiz va buni bizani yoshlarimizni bilish kerak degan fikr bildim. Men 500 ta algoritm yechib chiqdim dedingiz. O'sha algoritmni qaysi veb-saytdan qatta o'rgandingiz? Hozir aytib, keyin kommentariyaga yozishligini istardim. Ya'ni chunki u 500 ta algoritm sizga tajriba beradi-da. Men ham CPA imtihonini topshirayotgan paytimda faqat misol yechganman-da. Chunki imtihonga kirgan paytimda hamma misol oson tuyulganda. Siz ham xuddi intervyuga kirgan paytingizda yoki ishni boshlagan paytingizda siz 500 ta qiyin algoritmni yechganingizdan keyin u algoritmlarni yechish уже odat tusiga kiradi-da. O'shani bo'yicha yana biroz aytib o'tsangiz. O'sha paytlar pandemiya paytida ishlatgan platformamning nomi bindresearch.com, lekin afsuski bindresearch.com, lekin afsuski bu platforma afsuski endi yo'q. Sabab bu kompaniya o'zi platforma bepul ishlaradi. Hech kimdan hech qanaqa pul olmas edi. It's free and always will be degan gapi bor edi ularni, xuddi Facebook o'xshab va bu sababli ular yopilib qoldi. Birdaniga o'chib qoldi. Ya'ni hech kim bilmaydi nega unaqa bo'lganini. Va shu sababli Binary Search endi yo'q, lekin uni o'rniga oldindan bor platforma bor, leadcode.com. Ya'ni qanaqa? Leadcode.
LeetCode. LeetCode.com. LeetCode.com va biz binary search endi yo'qligi haqida juda ham ko'p qayg'urdik, o'ylab ozgina siqildik va 42uz hozir bor. Ya'ni o'zbek tilida masalalar to'plami bor. Hozir algoritmlar yechimlarini ham o'zim joylaganman 42uz da. U yerda o'sha yechimlarni tushuntirib, ya'ni qadamma qadam qanaqa yechiladi bu. Ha, o'zingiz qiyansiz. O'zim zo'r, mana o'zbek tilida. O'zbek tilida. O'zbek tilida 42.uz. 42.uz u yerda nafaqat algoritmlar bo'yicha. Is it free? It's yani almost free. Ya'ni biz tekin kurslarimiz ham bor. Eng arzon kurs menimcha eng sifatli va eng arzon kurs 42 da. Ya'ni biz 210 mingdan 240 ming so'mdan butun boshli 12 soatlik, 14 soatli darslarni taklif qilamiz. Zo'r. O'zbekistonda mana ko'p ko'ryapmiz, ya'ni boshqa ta'lim platformalarida bu narxda misol uchun siz bunaqa darajada foyda ola olmaysiz ko'p hollarda. Bu degani misol uchun 42 ni g'oyasi shundaki, chunki o'zim bepulga ham o'qitdim, juda ham ko'p o'qitdim. Demak, yozda bir kod yozamiz degan loyiha bo'lardi. Har yili yozdi, talabalarni yig'ib, o'qishni xohlab turgan bolalarni yig'ib, intervyu qilib olib, ularni fanga tayyorlash uchun o'zim hali kirmaganman fanga, lekin tayyorlardi birga, tayyorlanardik. 2-3 yil shu narsani 3 yil davomida o'tdik. Hozir 42 raqamga ahamiyat berdimda, chunki School 42 ni bilardimda. O'shanga bog'liq joyim bor. Filosofiyasi o'xshashlik bor. Ya'ni biz ko'p narsani avtomatlashtiryapmiz. Bu yerda o'qituvchisiz o'rganasiz ko'p narsani. Filosofiyada ahamiyatli, ya'ni 42uz ni men ancha yillar oldin domenini sotib olgandim. Lekin 42uz ni o'zi shu Xavier, Neil Xavierga ham aloqaga chiqqanman, harakat qilganman O'zbekistonda ham bo'lishini istaganman, ammo imkoni bo'lmagan. Keyin kutmasdan o'zimiz 42 ta'lim platformasini 42uz ni hozir kelajak yoshlarida men yaqinda bitta IT komandani intervyu qildimda, ular aytdiki, umidiga hozir no coding degan strategiya ketyapti. To'g'ri, algoritmni o'sha tillarni bilish kerak, lekin no coding strategiya ketyapti. Ko'proq o'sha sun'iy intellektga asoslangan data science ko'p kerak bo'ladi va iCloud cloud based bilimli ko'p kerak bo'ladi. Urg'uni endi shotga urish kerak. Keyingi 5 yilda shu rivojlanadi dedi. Qanchalik bu to'g'ri fikr? Hozir dasturlashni o'rganayotgan hamma yoshi xayolidan o'tayotgan bo'lsa kerak, ya'ni kod yozishni o'rganishim shartmi o'zi? Ya'ni 2 yildan keyin kodni hozir o'zida ham misol uchun kod yozishim shart emas, shunchaki AI-ga borib, masalan, LLM-larga, ya'ni large language modellar bilan gaplashib, kod generatsiya qilishim mumkin, deyishlari mumkin. Albatta, buning imkoni bor. Ya'ni siz kichkina loyihalarda ishlamoqchi bo'lsangiz, albatta, siz dasturlashni ham hozir bilishingiz shart emas. Ya'ni siz konstruktorlardan foydalanardik necha 10-20 yillardan buyon. Ammo dasturlash bu shunchaki kod yozish emas. Dasturlash bu fikrlash. Dasturlash bu muammo yechish. Siz albatta LLM'lar orqali siz kod yozarsiz, lekin baribir siz muammo yechyapsiz u yerda. Ya'ni ertaga baribir o'sha ishi, o'sha muammoni yaxshi yechishi biladigan, har xil vaziyatlar haqida o'ylay fikrlay oladigan, xavfsizlik haqida o'ylaydigan, muammoni yechganda ham to'liq yechadigan insonlar qadrli bo'ladi. Ya'ni siz hozir dasturlashni o'rgansangiz, 2-3 yildan keyin balki meskirib qolar bu soha, lekin siz aynan bilimingiz, muammo yecha olish qobiliyatlaringiz, fikrlashingiz hech qachon eskirmaydi. Shu taraflama, masalan, o'zi baribir no coding sistemada ham baribir kodni o'qishni bilish kerak, hech bo'lmaganda, to есть nima yozilganini. Ba'zilar o'qishni bilmasa ham, demak, loyiha yasay oladi, lekin endi o'zgartirish kelganda, endi sizni birdaniga dasturni sekinlashib qolganda, kirib ichini tuzata olmasangiz, o'shanga qiynalasiz. Shunaqa. Misol uchun Legodan mashina qurish mumkin deyish mumkin, lekin o'ylab ko'ring, u qanaqa mashina bo'ladi. Cheklangan, ya'ni chegaralangan uning imkoniyati. Baribir kod yozish, misol uchun ilgari ham kodlar yozganda boshqacha, demak, mashina levelga yaqin tillarda yozilgan kodlar. Hozir biz inson tiliga yaqin tillarda kod yozamiz. Ertangidan inson tilini o'zi yozarmiz kodni, lekin baribir o'shanda ichidagi g'oyalar, fikrlar, muammolar haqida baribir inson fikrlaydi va yechimlarni ham baribir data science bilan cloud based larni o'rganish qanchalik muhim? Cloud hozir insoniyat tarixidagi eng katta biznesi bo'ladi. Ya'ni hamma narsa cloudda hozir, ayniqsa GPU'lar kelganligi, demak, artificial intelligence, ya'ni sun'iy intellektni rivojlantirish uchun ham cloudning ahamiyati juda ham katta o'zi. O'zim cloudda ishlayman, Google cloudda. Google cloudning eng muhim, eng katta qismida Kubernetes komandasida ishlayman. Demak, hozir siz ishlatayotgan, mazaq ishlatayotgan ko'p large language modellar, LLM'lar albatta Google cloudning ichida o'zi train qilingan. Hozir ham train qilinyapti. Misol uchun Anthropic degan eng katta kompaniya Google Cloud'dan foydalanadi. Albatta, cloud ahamiyati juda ham katta. Cloudni kunma-kun o'rganish kerak, ya'ni albatta foydali,
bir paytning o'zida bularning o'zi ham biznes. Ya'ni misol uchun sizni qanchalik o'sha cloudni yaxshi bilishingiz, misol uchun AWS'ni yoki Google Cloud'ni yoki Azure'ni bilishingiz ular uchun manfaatli. Ya'ni siz o'shani ishlatasiz, qaysini bilsangiz. Shuning uchun universitetlarga borishadi ko'p hollarda AWS o'zlarining community'sini yaratadi. Bizdan ular yaxshi bilsa, AWS chunki ishxonasida ertaga AWS'dan foydalanishadi. Shuning uchun juda ham ko'p sertifikatsiyalar bor. Ya'ni Google Cloud uchun ham o'zim ham Google Cloud'ning bir necha sertifikatlari, arxitektor sertifikati bor menda, developer, dasturchi degan sertifikati bor, ko'p sertifikatlari bor va sertifikatsiyadan o'tish sizni ishda qo'lingizdan nimadir kelishini bar belgilab beradi. Ya'ni isbotlab beradi. Hali bir narsani aytib o'tdingiz, men Sirojiddinovda o'qiganman dedingiz-da. Men Sirojiddinov maktabni bilaman. Yoshligimdan bilaman. U ancha bizi paytda ham bo'lgan maktab. Juda matematika, fizikaga ixtisoslashgan maktab bo'lgan. Men o'shani konkurent qismida o'qiganman, lekin ular bilan rosa bahslashardi. Musobaqalarga qatnashgan paytimizda matematikada ayniqsa. Hozir yoshlarimizni zo'r umid aka, Azimjon akadagi bo'laman, men o'qiyman, IT-ga qiziqmoqman degan yoshlarimiz minglab. Lekin elaga unni solib turib, elakni bunda siltilgan paytimizda aytaylik 100 ta odamni solsa elakga taxminan 3 ta yo 4 tasi elakni pastidan o'tyapti. Mani fikrim shundaki, ularda algoritmni yozish uchun, algoritmni tuzish uchun, tahlil qilish uchun bazaviy matematikani bilimi yetishmayapti degan fikrim bor. Shunga qanaqa qaraysiz? Ya'ni yoshlarimizga birinchi urg'uda nimalarga ahamiyat berish kerak? To'g'ri, IT deyapti, boryapti, o'quv markaziga bo'lsin yoki 42.uz'ga kirsin. O'sha narsani boshqagandan keyin to'xtashyapti, ya'ni bottleneck deydi, bo'g'adigan to'chka, uni bazaviy bilimi yetishmayotgandan degan fikr bor. Shunga o'zingiz fikringiz. Fikringizga qo'shilaman. Albatta, bu yerda fundamental bilimlar, ingliz tilingiz, fikrlashingiz va matematik g'oyalarni anglab yeta olishingiz, ularni tuza olish, ya'ni nostandart matematikaning ahamiyati bu yerda juda ham katta. Ya'ni standart matematika qanaqa, mana sizga formula, mana bu sonlar, o'zingiz kiritasizda yechimini topasiz. Bu standart matematika. Albatta, bu yerda standart matematikaning o'rni ham biroz bor, lekin nostandart matematika, ya'ni nostandart yo'llar bilan sizga aytilmaydi qanaqa yechish, lekin o'zingiz yo'lini topasiz har xil usullar bilan. O'rni nihoyatda katta. Shuning uchun albatta Sirojiddinov o'rni katta. Sirojiddinovda matematika bo'yicha juda ham ko'p bilimlar olganman, lekin Sirojiddinovdan avval ham maktabda o'qiyotgan paytimda maktabda matematika bo'yicha olimpiadalarda ko'p qatnashardim. Har yili maktabdan tumanga, tumandan shaharga o'tardik. Menga bir inson aytib qoldi. Umidaga dedi, matematikani yaxshi bilib, fundamenti ko'tarilgan bolani IT yo'nalishda bir yilda olib chiqsa bo'ladi dedi. Lekin matematikasi past bo'lgan odamni kechroq chiqsa chiqarsa bo'ladi-ku, lekin qiyin chiqadi degan fikr gapirdi. Bu qanchalik to'g'ri? Keyingi savolim, hozir ingliz tili degan so'zni ishlatdingiz-da. Menga bir odam kecha Istanbuldan kelayotgan paytimda yonma-yon gaplashib keldik-da. Ular aytdilarki, "Unjon, dedilar, bizani xalqimiz matematikaga o'zi yaxshi kallasi yaxshi ishlaydi, lekin menda hozir ikkinchi muammo bo'yapti" dedilar. Nima muammo desam, ingliz tili deyaptilar. Ingliz tilini bilish matematikadan yuqoriroq tushyapti dedilar. Bunga sizning fikringiz qanaqa? Men o'zi o'ylardimki, matematika yuqori, keyin til qo'shiladi deb o'ylardim. Ularning gaplaridan, dilemmadan menda ikkilanish bo'lib qoldi. Hozir aytayotdilarki, "Yo'q, matematika bazaviylari bor, ko'p bolalarimiz. Menga hozir til bilmasligi muammo bo'yapti" dedilar. Bu yerda balans yo'qolganligi, ya'ni ikkisi ham bor, ya'ni yoshlarimiz orasida ingliz tilini ham zo'r biladigan, 9 darajasiga chiqaradiganlar ham bor. Matematikasini zo'r olimpiada darajalariga chiqqanlar ham bor, lekin o'rtasi, ya'ni balans juda ham kam topish, ya'ni ham matematikada kuchli, ham ingliz tilida kuchli bo'lgan yoshlarimiz biroz balans yo'qotib qo'yishi mumkin. Sirojiddinovda bu muammo juda ham ko'p edi, ya'ni ko'p yoshlarda bor edi. Sirojiddinovda chunki olimpiada bo'lardi, matematikasiga harakat qilganman, 5 kishi tanlab olinadi. Butun boshli Sirojiddinov uchun necha ming talaba o'rtasida olimpiada bo'ladi va eng yaxshilar tanlab olinadi. Birinchi marta urinishda kirganman, 4-chi o'rinda kirganman. Bo'ldi, bu jamoaga qo'shildim, endi matematikam juda kuchli bo'ladi. Eng yaxshi ustozlar, eng yaxshi vaqt, misol uchun boshqa kerak fanlar bilan shug'ullanmaysiz, siz kirasiz. Ammo yana bir marta bo'lgan, bunda ko'proq talaba qatnashganda kirolmay qolganman. Boyga 5-talikka. Keyin bo'ldi, hammasi tugadi deb o'ylaganman. Endi borib o'sha hamma qator, el qatori o'qiyman fanlarni deb turganimda, keyin ingliz tili paydo bo'lgan, ya'ni imkon. Ingliz tiliga ham topshirganman olimpiadaga. U yerda ingliz tili darajam yaxshi bo'lmasa ham 27-mi, 30-chi o'rinda qolganman. Keyingi yilni harakat qilaman deganman, chunki 3 yil vaqt bor. 3 yil vaqt ichida olimpiadada albatta ko'p narsaga erishsa bo'ladi, ya'ni siz
bo'sh vaqtingiz borligi juda ham zo'r, chunki olimpiadada qatnashadiganlar ko'p hollarda ko'proq vaqti bo'lardi. Ya'ni ertalabdan kechgacha siz bitta fanni chuqurroq o'rganishga imkoningiz bor. Ingliz tiliga harakat qilganman, 1 yil o'tib, 2-chi o'rinni olganman va bitta o'rin bor edi faqat ingliz tilida. Afsuski, shunaqa omadli omadsiz bo'ladi-yu. Shunaqa vaziyat bo'lgan, ingliz tilida 1-chi o'rinni olgan, inshodan zo'r bo'lganda test yaxshi yechmagan. Menda test zo'r yechganman, insho ham yaxshi yozilmagan. Keyin bu narsalar menda ham bo'lgan yaxshi fakt. Keyin ustozlar hammasi o'ylashganda, testni o'rgatishimizga ancha ko'p vaqt ketadi, grammatika juda ham murakkab, masalan, advanced grammarlarni o'rganardim, lekin insho yozmasdim ko'p. Insho yozishni o'zimiz o'rgatib olamiz degan 2-chi o'rinni tanlagan. Olimpiadaga chiqish uchun, shaharga chiqish uchun. Ingliz tilidan shunaqa olimpiadaga shaharga tayyorlanish boshlangan. Yil boshida. Xo'p, qaysi biri ko'proq rol o'ynagan deb o'ylaysiz? Matematika yoki ingliz tili demoqchimisiz? Ikkisi ham. Ikkisini ya'ni bittasi olma bo'lsa, bittasi bananda, ya'ni ularni biz solishtirishimiz yaxshi emas. Ya'ni bir ikkisiz bo'la olmaydi. Misol uchun siz olmali, bananli masalan, sharbat yasamoqchi bo'lsangiz, ikkisi ham kerakda. Ya'ni ingliz tilini bilmasangiz, matematikangiz yetmaydi, matematika yetmasa, masalan, ingliz tili ortiq. Bitta joyini aytib beraman shu kelgan paytda. Bittasi outsourcing bilan ishlaydi, IT bola. Lekin IT yo'nalishi yaxshi emas, ya'ni matematikasi, algoritm tuzishlaridek yaxshi emas, lekin ingliz tilisi zo'r. Nima qilyapti? U outsourcingga anaqa qilyapti, klient olyapti, $1,500 qabul qilyapti-da, ingliz tili bilmaydigan bolaga $500 qildiryapti. И ingliz tilini bilmagan bola jahli chiqyapti, chunki men ishni hammasini man qildim-da, u ingliz tilini bilganini hisobiga yutib ketyapti degan gapni gapirdi. То есть bu o'tgan voqea. To'g'ri. O'zi dasturlashda ham ingliz tilini bilmasangiz, u yerda ko'p narsa o'rgana olmaysiz, chunki bilimlarni eng yaxshisi ingliz tilida. Eng ko'pi ham ingliz tilida. Ya'ni yaxshi dasturchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, ingliz tilisiz nihoyatda qiyin, ya'ni ingliz tilini bilishingiz kerak. Tushundim, demak, baribir birinchi qavat anu samolyotda billa o'tib kelgan anaqam shunda til bo'yaptimi yoki matematika bo'yaptimi degan savol tug'iladi-da. Endi qaysi biri birinchi keladi degan savol tug'iladi. Chunki hozir aytganingizdek, lekin hozir mana 42 ni 42.uz da o'zbekcha qilgansiz u. To есть olsa bo'ladi. Demak, u holatda matematika birinchi o'rinda chiqadi. Siz aytgandek, xalqaro ilmmi, ingliz tili baza bo'lganligi uchun, demak, ular ingliz tilini bilsa, matematika ikkinchi o'ringa tushadi. O'zimda matematika birinchi o'rinda bo'lgan, chunki inglizni juda kech o'rganganman. Ya'ni ingliz tilini men 5-sinf sinfda Toshkentga kelgan bo'lsam, 5-sinf sinfda sinfdoshlarim hammasi ingliz tilini 2-sinf sinfda o'qigan, ularda baza bor. Ingliz tilida kelganda hech nima nimaligini bilmayman. Matematika ham yaxshi bo'lgan. 9 sinfgacha shunaqa bo'lgan, keyin 9 sinfda 2 oy o'quv markaziga borish imkoniyati bo'lgan. O'shanda ingliz tilini o'sha Raymond Murphyni Qizil kitobini o'qib tugatganman 2 oy ichida o'quv markazida. Keyin shu bilan tugagan inglizni o'rganishga bo'lgan vaqtim. Keyin esa ingliz tilini shu Sirojiddin litseyda davom ettirganman. Qaysi o'quv markazida o'qiyansiz? Yopilib ketgan bo'lsa kerak, o'sha payt Intellect degan o'quv markazi bo'lardi Farhadsik tarafda. Shu yerda o'qiganman 2 oy. Lekin litsey paytida o'zim tayyorlanib, IELTS ga topshirib, IELTS dan 6 ball olganman. Juda xafa bo'lganman. Chunki bu nechinchi yil bo'ldi? 2016-yil. 2015 yil. Bizda bo'lmaganmiz-da. IDP yo'q edi hali. O'sha payt birinchi konsul topshirardik. O'sha topshirish jarayoni ham qiyin edi. Masalan, noto'g'ri bank account ketib qolish mumkin edi. Sonlar o'zingiz shug'ullanishingiz kerak. Ko'pchilik ustoziga borib to'lattirardi yoki ustoz orqali registratsiya qilardi. Jarayon qiyinligi uchun. O'zim qilganman shu narsani, bankka borib shotlarni yozib, keyin bitta sonni xato yozib qo'yganman adashib. Shu narsani ham darsda o'rgandik. Bitta son xato bo'lsa ham uni o'zini o'zi to'g'irlab yuboradigan tizimi bor bank tizimida. Loon algoritmi deyiladi. Ya'ni siz bitta nomer xohlagan xato nomer yozingda bank akkauntga yuboring, shu to'g'ri joyga boradi. Loon algoritmi tufayli. Shunaqa bo'lgan, yig'lab kelganman, u adashib noto'g'ri son yozib yuboribman deb. Kvitansiyaga qarasam noto'g'ri son. Oh deganman, ketdi xato joyga. Telefon qilsam, yo'q, qabul qildi dedi. Keyin tug'ilgan kunimga belgilaganmiz o'shani. Tug'ilgan kunim uchun menga sovg'a bo'lgan. Lekin tug'ilgan kunda imtihonga kirish yaxshi fikrmas ekan. O'sha tug'ilgan kunimda imtihonga kirdim. To'rttasidan hammasi bir kun oldin speaking bo'ldi, keyin hamma qolgan uchtasidan o'tdim. Juda ham stress bo'ldi. Birinchi marta topshirishim vaqt yetmayapti. Insho yozaman deyman, hech xayolga fikr kelmaydi. Nima qilishni bilmayman. O'zim tayyorlanganman. Hammasiga o'zim shug'ullanib topshirganman va 6 ball olib chiqqanman. Rosa xafa bo'lganman. Ya'ni yaxshi natija ola olmadim deb, keyin endi bu safar ustoz kerak menga deganman. Ya'ni har xil o'quv markazlariga borib yurganman. Everestga ham borganman, boshqa o'quv markazlariga ham borganman. Borib 1 soatlik dars tekin-ku, ya'ni birinchi probni dars tekin. Bu yoqqa ham borganman, bu yoqqa ham borganman, juda ko'p joylarga borganman. Va oxiri IELTS'da to'xtaganman. Ya'ni IELTS'da bir bezdiki bilan ko'rishganman. Ularni baribir 9 olishga bo'lgan
maqsadlari o'sha payt ko'rinardi. Yani har doim aytardim, 9 ko'rsangiz o'sha payt 8.5 olganlarda ketma-ket. Bu inson to'xtamas ekanlar 9 olish. Baribir oladilar bir kun deganmanda ustoz deganman. Mana o'qiting. Menda hozir moliyaviy sharoit yaxshi emas, lekin sizni o'qimoqchiman deganimda ular yo'q demaganlar. Ular kelur darsimga, o'tir, o'rgataman deganlar. Bir oy ularda qattiq shug'ullanganmiz. O'zlari ham shug'ullanganlar. O'sha payt endi internetdan foydalanishni juda yaxshi bilardim. Har xil xitoycha saytlardan ham qidirib, IELTS mock testlarini topib kelardim. Ularga ham misol uchun bo'lishardim bo'yiga men topgan narsalarni. Keyin birgalikda qattiq shug'ullanib, bir oy ichida readingim uncha yaxshi emas edi. O'sha paytda readingni 8 ga olib chiqqanmiz. Listening ham 8.5 bo'lgan. Ingliz tilim yaxshi chiqqan. Speaking ham har doim yaxshi derdilar, lekin ishonmadilar-da. 7 oldim speaking aytsam, yo'q, sanda 7 emas, yuqori desa ham, masalan ham 7 olib chiqaman. Umumiy ballim shu writingni har doim o'zi qiynalaman. Yozish qo'limdan uncha kelmaydi, lekin yaxshi ball bilan chiqqanman. Qoyil, mana hozir Google'da ishlayapsiz. Google'gacha bo'lgan hikoyangizni aytib berdingiz. Qanaqa kirgansiz, CV'lar, bosgan yo'llaringiz, IELTS'lar hammasini aytdingiz. Endi bizga keyingi etap qiziq. Google'dan keyingi rejangiz qanaqa? Keyingi 3 yillik deylik. Qanaqa rejalarni qilgansiz? Google'da qancha qolmoqchisiz yokida nima planlaringiz bor? Demak, shu vaqt davomida faqat Google'da ishlamadim, ya'ni bu vaqt davomida universitetda o'qidim va o'qitishga harakat qildim. Qo'limdan kelgancha bilim ulashishga harakat qilaman. Undan tashqari blog yuritaman. YouTube kanalimda ham misol uchun o'qitaman algoritmlarni. Men bilmagan ekanman, YouTube kanallaringiz bor. YouTube kanalim bor. Agar imkoni bo'lsa, ostida shu title tagida sahifasiga qo'shib ketaylik. Albatta, zo'r bo'lardi. YouTube kanalda dars beraman, YouTube kanalim bor va 42 jamoasi bor. Jamoada dasturchilar yig'ilgan, menga o'xshagan, demak, qiymat berishga harakat qilgan, value berishga harakat qiladigan insonlar bilan birgalikda jamoa tuzganmiz. 42 da ishlayman. Hozir masalan Google'da ishlab turgan paytim o'zida ham o'zimiz shu platforma tuzdik, jamoa yig'dik va tinimsiz maqsadimiz shu bilim ulashish. Undan oldin ham aytib o'tgandim, men haddan ketganimdan keyin jamoa bilan harakat qildik ta'lim platformasi yaratishga, tuzishga, lekin hech uddala olmadik degandim. O'sha 42 da o'xshadi. 42 da bu gal o'xshadi, chunki albatta video bilan montaj bilan profitga chiqdimi? Profitga chiqdi. Hozir biz shu kungacha, ya'ni 1 yil bo'lmadi, noyabrda ochgan edik, 20 ming dollardan ortiq tushum bo'ldi 42 ning o'zida. Albatta bu katta yoki kichkina deb aytish qiyin, lekin biz masalan yaxshi narxda, ya'ni eng arzon narxda eng yaxshi, demak, taklifi bera olganimizdan xursandman va bu ham profitdaligi dasturchilarni albatta xursand qiladi. Mana prezident reward, prezident hackathonlar qatnashyapti, to'g'risi odamlar 50 ming, 100 ming dollarlab budjet olyapti. Hech olib chiqmadingizmi yoqqa? To'g'risi vaqt yo'q. Sababi 42 da ishdan keyin va hafta oxirida ishlayman. Hafta oxirida o'sha 2 kunim bo'lsa, deyarli 2 kunim ham 42 da o'tadi. Ya'ni 42 da uyda masalan video kamerani to'g'irlash kerak, dars o'tish kerak, jamoa bilan shug'ullanish kerak. Masalan, platformani, masalan, hozir biz algoritmik yechimlaringizni tekshirib beradigan tizim yaratdik. Kod yozganingizda to'g'ri noto'g'riligini ayta oladi. Ko'p tizimlar yaratyapmiz. Ya'ni bizning ham filosofiyamiz 42 ning filosofiyasi, ya'ni Ecole 42, Fransiyadagi 42 maktabi. Ular ham xuddi shunaqa ishlaydi, ya'ni avtomatlashtirish. Biz ham ko'p tizimlarni avtomatlashtirdik. Endi sekin maktablar bilan ham birgalikda ishlashni harakatidamiz. Hozircha hech qanaqa tanlovga qatnashmadik, chunki bu uchun vaqt bo'lmadi. Chunki biz uchun hozir pul muhim emas. Ya'ni biz hozir masalan aytaylik 100 ming dollar Google'dan olishimiz mumkin yoki cloud uchun yoki masalan har xil joylardan pul yig'sak bo'ladi, lekin bizda hozir katta muammo pul emas. Pul taraflama, chunki hozir bizda ishlaydiganlar, masalan 42 da ishlaydiganlar, bittasi Pinterestda ishlaydi, bittasi Dropboxda ishlaydi, bittasi Superdispatchda ishlaydi. Bu yoqda oylik yetib ortadi. Ya'ni ular pul uchun u yerda emas. Jamoada pul uchun ishlashmayapti. Ular albatta jamiyatga foyda tegish maqsadida, ya'ni foydali bir ta'lim platformasi, eng yaxshi, eng sifatli ta'lim platformasi yaratish paydamiz. Qoyil, komandani bunaqa sostav yig'ilgan deb o'ylamagan ekanman. Komanda juda ham kuchli. Ayta olaman, eng kuchsizi men bo'lsam kerak deb. Ular Toshkentda emas. Ba'zilari Toshkentda, ba'zilari Polshada. Demak, birga o'zi uyda ham birga turamiz. Ha, yo'q, Polshada. Ha, 25 yoshga chiqibsiz. To'y qachon deydingiz bizda? To'y dahlasa tez orada, endi shoshilmaymiz. Dahlasa harakatdamiz, lekin turmush o'rtoq topish ham o'zi oson emas. Katta mavzu. Harakatdamiz. Nasib degani. Dahlasa. Azimjon, hali bitta gap aytdingiz-da, men dasturchi bo'laman degan paytingizda ota-onangiz dasturchi deganda o'sha Navoiy ko'cha bo'lardi u paytda yoki malika o'shani kompyuterga nimadir narsa yozib berish yoki telefonga nimadir yozib berish
tushunilardi yoki o'zingiz ham aytib o'tdingiz, dasturchilar ertadan kechgacha kompyuterda tegib o'tirasanmi degan savollar bo'ladi. Ya'ni ko'p odamda bunaqa fikr bor. Sababi sizni noningiz deylu asosan kompyuterda bo'lganligi uchun, demak sizni ko'p vaqtingiz mana anaqa nazarimda ham ko'p vaqtingiz kompyuter oldida o'tadi. Lekin kompyuter oldida o'tirgan ko'p aytishning do'stlarimni bilaman. To есть ortiqcha vesli olganlari yoki beli og'riyotganlari yoki har xil holatga tushgan insonlar ham bor. Lekin men sizga qarab turib u narsani ko'rmayapman. Hayotiy tajribangizdan kelib chiqib, nima qilsa zo'r sog'lom aytishlik holatda ushlasa bo'ladi. Dasturchi holat. Yaxshi so'radingiz. Albatta, ortiqcha vaznlilik dasturchilarda nihoyatda ko'p ko'rsa bo'ladi. O'zim do'stlarimda ham, dasturchi do'stlarimda nihoyatda keng tarqalgan. O'zim jimga, ya'ni sport zaliga borib turaman. Haftada 2 marta borish harakat qilaman kamida, lekin ko'p hollarda mana juda ham qattiq charchaysiz, ya'ni demak miya bilan charchash bu boshqacha charchashdi. Uni shunchaki dam olib yer chopgandan qiyin. Yer chopgandan qiyinroq. Unda shunchaki yer chopsangiz, borib dam olsangiz o'tib ketadi, lekin miyani unaqa ishlashi, ya'ni kompyuter oldida ko'p o'tirganingiz sababli uyqu yomonlashadi. Ya'ni uyqingiz sifati buzildimi, bo'ldi. Ertangi kuningiz sifati buziladi. Gormon buziladi, ves og'rasiz. Ves ko'paymasiz. Ya'ni demak ishlashingiz sifati ham, ishlaringiz sifati ham pasayib ketadi yaxshi uyqu bo'lmasa. Bu yerda rejim muhim, ya'ni vaqtida ovqatlanish kerak, vaqtida demak sport bilan shug'ullanish kerak, vaqtida ishlash kerak o'zi. Shuning uchun rejim muhim. Men kechki ovqatda 5 yildan bir kechki ovqat yemayman, anchadan buyon, va o'rniga sport zaliga borib shug'ullanaman va sport zal har doim ham unchalik yaxshi fikr emas. O'rniga masalan tabiatda, masalan uchun parklarda velosipedni ish harakat qilaman. Shahar misol uchun Varshavani bir necha bor aylanib chiqqanman velosipedda. Velosiped o'zim minish ko'p bo'lmadi o'rganganimga. O'sha o'rganib butun shaharni yaxshilab kuzatib chiqardim. Juda ham zavqlandiman shu vaziyatdan. Yaxshi odat. To'g'risi, men ham velosiped olmoqchiman. Jimga borgandan ko'ra luchi velosipedda tabiatda anaqasida ko'proq yurgan ma'qul degan fikrdaman. Shunaqa, men ham shu fikrdaman. Velosipedda foydasi nihoyatda ko'p. Google'da ishchilarga velosiped beradi. Ya'ni xohlasangiz foydalaning hamma uchun. Varshavani o'zini ham yaxshi ko'rishimning sababi velosiped tekin, ya'ni siz bemalol yo'g'i tekinga velosiped olasiz, uni 20 minut foydalanasiz, birorta parkovkasi yana qo'yib yana olsangiz, keyingi safar ham tekin, har safar tekin. Agar 1 soat demak velosiped minmoqchi bo'lsangiz 2,5 ming so'm to'laysiz soatiga. Bu tekinda deyarli va velosipedlar sifati yaxshi, shahar juda ham chiroyli, hamma joy ko'm-ko'k, yam yashil, maza qilasiz. Azim mana O'zbekistonda bitta holat bo'ladi. Ko'p yoshlarimizni ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal degan maqol bor. Ming eshitgandan bir ko'rgan afzal deb. Xuddi shunaqa bizani o'zimizda ham bo'lgan. Masalan, agar Alloh Amerikaga sabab chiqmaganida men u narsalarni ko'rmaganimda balkida bu narsalarni qilmagan bo'lardim degan fikrlar ham bordi. Ya'ni jahon ko'rgan odam globalni fikrlaydi, lekin jahon ko'rmagan odamda bu narsa muammo bo'lishi mumkin. Ya'ni jahonga chiqishingiz, chet elga chiqishingiz qanchalik sizga foydali bo'ldi yoki boshqa yana davlatlarga borganmisiz? Albatta, yaxshi savol so'radingiz. Sayohat qilish fikrlashni kengaytiradi, masshtabini, ya'ni siz butun dunyoda insonlar qanchalik bir-biridan farq qilishini, fikrlashda farq qanchalik kattaligini sekin-sekin anglashni boshlaysiz. Demak, 2018-19 yildan buyon sayohat qilaman. Shu kungacha 20 ga yaqin davlatlarda bo'ldim. Qaysi-qaysilar masalan? Demak, misol uchun birinchi chiqqan davlatim bu Rossiya bo'lgan, ya'ni Rossiya o'qishga topshirganman Noplistik universitetga, lekin universitet qabul qilmagan. Keyin qaytib kelganman. Shu bor pulimni to'lab borganman universitetga. Hamma yiqqan pulimni yiqib bilet olganman. Albatta, Rossiyaga bilet olish biroz g'alati, lekin keyin Qozog'istonga chiqdim. Qozog'iston Astana shahrida konferensiya bo'ldi va u konferensiya katta qismini to'lab berdi. Ya'ni misol uchun mehmonxonangizni, biletlaringizni to'lab beradi, avia biletlaringiz. Agar siz dasturchi bo'lsangiz, sohangizni yaxshi tushunsangiz, bilsangiz, qolganlarga bilim ulashmoqchi bo'lganingizda, sizga o'sha konferensiyani pulini to'lab beradi. Bepul yo'l kira va bepul mehmonxona bo'ladi. Birinchi keyin chiqqan joyim Astana bo'ldi. Undan keyin Polshaga o'qishga bordim. Polshaga o'qish borganim paytida, albatta, agar Yevropa ittifoqini istalgan davlatdagi viza olsangiz, bu butun Schengen zonasiga siz vizasiz kira olasiz degani. Bu degani bemalol Germaniyaga bordim, Italiyaga bordim, Fransiyaga bordim. Yevropadagi juda ko'p davlatlarda bo'ldim. Masalan, Gollandiyaga bordim. Undan tashqari yo'lda, masalan, to'g'ridan-to'g'ri Varshavaga bilet olsangiz, 600 dollarga siz boshqa davlatlarni ko'rib o'tib ketishingiz mumkin. Misol uchun Istanbulda bo'ldim. Ko'p 10 martadan oshiq Istanbulda bo'ldim o'zi, chunki yo'lda har doim tranzit. Keyin o'rtada Turkiya yoqib qolganligi uchun Izmirda bo'ldim, keyin yonidagi Vengriyada bo'ldim, Londonda amaliyot o'tadim,
yaqinda Singapurga borib keldik bu oy, Dubayga borib keldik. Ya'ni sayohatlar ko'p. Ko'pchilik so'raydi, o'zi siz ishlaysizmi deb. Chunki yil davomida faqat sayohatlar bilan o'tadi va Google eng zo'r tarafi bu istalgan ofisdan borib ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni siz borasiz, misol uchun Dubayga borganimda, Singapurga borganimda, qaysi davlatga borsam Google 3 mahal bepul ovqat, ya'ni eng shirin ovqatli shef-poverlar, dunyodagi eng yaxshi shef-poverlar ishlaydi Google da ham. 3 mahal ovqatingiz bepul bo'ladi. Misol uchun u yerdagi sport facilitylardan foydalansangiz bo'ladi. Sharoitlar zo'r, ya'ni sayohat qilganingizda ham xuddi o'zingiz uydagidek his qilasiz. Shuning uchun ko'proq davlat ko'rish niyatida, albatta haligacha sayohat qilishni to'xtatganim yo'q. Maza qilaman sayohat qilganimda. Qoyil. Bir ikkita sayohatlarga tekinga borganman, ular to'lab bergan dedingiz. Biz ana endi ko'rayotganlar qaysi konferensiyalarga endi aytishniklardir, balki de yoki xohlagan odamdir. Shu bo'yicha ham maslahat bersangiz, ya'ni insonni dunyo ko'rishini rasa xohlayman. Yaqinda Toshkentdan ham, demak GDG, ya'ni Google Developers Group'dan bir necha organizerlar, ya'ni tashkilotchilar Singapurga kelishdi, men ham birga bordim. U yerda Google'ning o'zi butun tashkilot, demak GDG ni sponsorlik qildi. Yo'l kirasi, mehmonxonasi, hamma vizalargacha, demak vizasini o'zimiz to'lagan bo'lishimiz mumkin, lekin qolgan hamma xarajatlarni o'zi qopladi. Qanday qilib qo'shilasiz? Albatta GDG ga har yili DevFest degan, ya'ni dasturchilarning festivali bo'ladi. Bu yerda siz boshida albatta volunteer sifatida qo'shilishingiz mumkin, keyin tashkilotchi bo'lib albatta bu shunaqa imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkin. Bu anaqalarni ma'lumotlarni yozib qo'yiladigan bo'libdi. Albatta Toshkentda, demak har yili noyabr, dekabr oylarida hamma dasturchilar bitta joyga yig'iladi. Har yili qatnashish xohlayman, albatta Toshkentda o'zida ham yoki butun dunyoda bo'ladi, o'zi hamma shaharlarda bo'ladi. GDG, ya'ni Developer Group. Toshkentda ham imkoniyat mavjud. Hozir bir soatdan oshib gaplashimiz, vaqt qanaqa o'tib ketganini bilmadim. Lekin kerakli ma'lumotlar bo'ldi va shirin narsa o'zi oz bo'lishi kerak deb bilaman. O'shaning uchun bizani ko'rayotgan yoshlarimiz, qanaqadir savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarga yozinglar. Albatta Azimjonni bo'sh vaqtida o'sha savollarni ko'rib, sizga javob berish imkoniyatlarini so'raymiz. Bugungi Millat Umidi ko'rsatuviga kelganingizdan juda ham xursand bo'ldik. O'zingizga kerakli ma'lumotlaringizni ulashganingiz uchun, hattoki o'sha 42.uz platformasini o'zbek tilida qilib yoshlarimizga o'zingizni yo'nalishda ta'lim berib, ilmingizni ulashayotganingizni eshitib juda xursand bo'ldim va keyingi ishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Va oxirgi so'zda yoshlarimizga o'zingizni oxirgi so'zlaringizni va ma'lumotlaringizni yoki tavsiyalaringizni berishingizni istardim. Rahmat kattakon taklif uchun. Yaxshi suhbat bo'ldi, sizga ham rahmat. Demak, yoshlarga qanaqa tavsiya qilgan bo'lardim. O'zim ham bu tavsiyani olishga harakat qilaman har doim. Bu vaqtingizni ishlatayotganda oldin shu narsani qilmoqchiman deb maqsad qo'ying, niyat qiling. Nima uchun vaqtingizni ishlatayotganingizni, sarflayotganingizni. Misol uchun hozir YouTube'dasiz. Ko'pchilik kuzatib turibdi biz YouTube'da va YouTube'da soatlab qolib ketishingiz mumkin. Ya'ni siz maqsadingiz o'zi shunchaki zerikishingizni oldini olish edi. YouTube'ga kirib, bitta videoni ko'rib, hozir masalan shuni niyat qilib ko'rgan bo'lishingiz mumkin, lekin ko'p hollarda yoshlarimiz bekorchi, keraksiz narsalarga bog'lanib qoladi. Ya'ni ko'p vaqtini shunaqa keraksiz kontentlar bilan o'tkazadi. Ya'ni ayniqsa Instagramda, misol uchun Instagramdan foydalanish o'zi ham bitta chekishga teng narsada. Ya'ni misol uchun o'chirib tasha olmaysiz, qiynalasiz. Ya'ni YouTube ham xuddi shunaqa. Ko'p, demak, vaqtimizni o'g'rilari bor. O'sha vaqtlarimizni o'g'rilaridan ehtiyot bo'laylik. Ya'ni vaqtingizni belgilang. Ya'ni nima soatlarda nima qilmoqchisiz? Kuningizni rejalashtiring. Bu juda ham muhim. Albatta, hozir bir kun uchun sezilmaydi natijasi, 2 kun uchun sezilmaydi, lekin 1 yil, 10 yil haqida o'ylab ko'radigan bo'lsangiz, vaqtingizni ahamiyati juda ham katta. Vaqtni bekorga sarflamang va maqsadlar qo'ying. Maqsadlar qo'ying, katta-katta maqsadlar qo'ying. Hozir qilayotgan ishlaringizni hammasi baribir ostida maqsadlar bo'lishi kerak. Maqsadlar bilan harakat qiling. Albatta, o'xshasa o'xshamasa, bu haqda qayg'urmang. Muhimi harakatda bo'ling. Qanchalik ko'p yiqilsangiz, qancha ko'p muvaffaqiyatsizlik ko'rsangiz, shuncha yaxshi, chunki shuncha ko'p qilasiz. Qancha yiqilib chiqqan odam gapiryaptilar. 3 marta universitetda masalan o'qishga harakat qildim, misol uchun, yoki bo'lmasam ishlarga topshirdim, qanchasiga o'xshamadi. Qancha ta'lim platformasini bir necha marta harakat qildik, o'xshamadi. Oxiri qanaqadir natija bo'ladi. Muhimi to'xtamang. Ya'ni ko'p hollarda biz tushkunlikka tushib qolamiz, o'xshamadi ishim deb. Bu zo'r imkoniyat, sizni keyingi safarda tajribangiz bor. Bu ko'pchilikda yo'q boshlayotganlarda. Demak, tajriba yig'ishga harakat qiling. Pul ortidan yugurmang. Ya'ni siz hozir masalan men ko'proq pul berar ekan deb buni harakat qilmang. Ya'ni pulni iloji boricha qaysi yoshda bo'lsangiz ham, chunki ko'pchilik yoshlar uchun aytadi, lekin istalgan yoshdagi insonlar uchun siz vaqtingiz haqida ko'proq qayg'uring. Insonlarga beradigan manfaat haqida qayg'uring. Ko'proq o'qiting. Misol uchun ko'p o'ylaymiz, faqat o'qituvchilar o'qitish kerak deb. Yo'q, hammamiz nimadir bilsak, uni ulashishga harakat qilaylik. Atrofdagilaringizga, do'stlaringizga o'qiting. Misol uchun o'qitish orqali juda ko'p narsa o'rganganman o'zim. Ya'ni algoritmlarni ham o'qitib ko'proq bohayatini tushunganman. Ya'ni tayyorlanish jarayonida ko'pchilikka bilgan bilimlarimni o'rgatib, o'sha Google mi, Facebook mi, Amazon mi
o'qitish orqali, ya'ni yozda bir kod yozamiz loyihasi orqali ko'pchilikka bilim berib, o'sha intervyulardan osongina o'tganman. Agar o'zim tayyorlanganimda ancha kamroq bilim yiqqan bo'lardim. Birgalikda tayyorlanish, birgalikda o'qish insonni albatta ko'proq ilm olishga yetaklaydi. Gapingizga qo'shilaman va ozgina qo'shimcha qilmoqchiman shu joyiga. Ilm olinadi, bilim beriladi. Olingan ilmni Azimjon aytgandek, birovga bersangiz, u bilimga aylanadi va u o'chmaydi. O'shaning uchun maslahatlaringiz uchun kattakon rahmat. Bizani ko'rsatuvga kelib, yoshlarimizga o'z tajribangizni, bilimlaringizni, tavsiyalaringizni ulashganingiz uchun kattakon rahmat. Ishlaringizga omad, salomat bo'ling. Rahmat sizga ham taklif uchun. Rahmat.